Ko'z fasli. Shoir Shog'ulom Ahmadiy. Ketib fasli xazon, bog'lar guliston bo'lg'usi bir kun. Ketib fasli xazon, bog'lar guliston bo'lg'usi bir kun, ochib g'uncha qilib xanda, bahoron bo'lg'usi bir kun. Qilib shafqat garu zebo sanam kulbam sari kelsa, qarotundek shabistonim furuzon bo'lg'usi bir kun. Vafosiz dilbarim ko'rgach meni absurda holimni, chekib xijlat jafolardan pashaymon bo'lg'usi bir kun. Chiqib tovus rizvondin qilur ahu nidomatlar, qanot qoqib yana har yon xiromon bo'lg'usi bir kun. G'ulomiy tashladi boshingga g'urbat soyasi, lekin vatan xurshidi boshingga nurafshon bo'lg'usi bir kun. Vatan xurshidi boshingga nurafshon bo'lg'usi bir kun.